Bugun 10-mart kuni aktyor va boshlovchi Jahongir Xo'jayev va Asal Abdullayevaning nikoh to'yi bo'lib o'tdi. Bolalarning puli ketdi ana. Ketdi. Biz rahim bilan bir chekka kuzatib o'tiramiz. Rahim. Ana nima deb olib keldik? Ana sarva. Yo'q, 5 million dedilar. Bu yerda chiqardi. Javoni tegi qo'yasiz. Mana bir xo'jayev. Aka-uka xo'jayevlar. Nima? Aka-uka xo'jayevlar. Murak Uzivich. Ya, endi sizni qo'l cho'ntagida kashf. Murak Uzivich. Javob. Jahon nukasidan tog'asi bo'lish mumkin. Eng kichkinasi ham. Погода супер. Обед. Не, до вечера будет, до вечера будет. Да. Вот ты, охрани, ой, да, шары кетас. Джоха, тезда, шены. Allah'ın bana o kadar hasta, koşa kayırdı, iki göz, uveliyim, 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 bana koşa kayırdı, doyum, doyum, esen.
Allohga hamma ni ko'ynini olib, guli holimga o'xshab, xizmatlarda hamisha o'ynab kulib chiroyli holatlar o'xib borin, go'zal qilib, hammani ko'ynini olib, baxtli yashashlarini Allohdan. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar.